Kraska yana qarab chiqdi. Oldidan yaxshigina tuygan boshqa Assalomu alaykum. Yaxshi rahmat aka. O'z qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Kimni nomi edi bu? Xudomiz nomi, o'zim nomimda edi bu. Rossiyaga qatnayman-da men. Ha. Shunga kuyovim o'tkazib ketdi. Ha. Keyin chiqadi qisqasi. Keyin chiqsa bo'ladi. Keyin otasi o'tib qolgan lekin nimasini olganman. O'limga qatimi. O'z arizasi bergan. Endi chiqarsa bo'lsa kerak. Qancha bo'ldi bu umuman? Bu bo'lgan 1 yillar bo'ldi. Ballardan rozichilik olgansizlar. Hozir bu boshini qarang, mana tepasi. Xo'p, tushundim. Ulug'bek aka kim? O'lgan odam. Onasi. Yo'q, ayol kishi u. Ulug' deganmi? Ha, ayol yorova Ulbek aka. Ulbek aka. Ulbek ayol. Ulug'bek deb o'qiyman-da, men Ulbek aka. Ahmadovni to'g'ri, ayol kishi nima? Ha, bo'ldi, unda bo'lsa bo'ladi, o'limli xati olingan. Yo'q, uni shahar mahalladan qilib bergan-ku. Nechta so'rayapsiz? Bu o'ni ko'tarib buni. Ha, mana. Bu tomondan ham eshik, orqa ko'prikasi. Yo'q, 1 yillik general sifatida, 1 yillik qolganda. Yo'q. Tushunmadim, hozir. General bo'lganman. Men bu ayoldan hozir yana general gapirsak bo'ladi. Ha, nech pul deysizmi? Bilmasam, sizdan-da. Ye. Men hozir buncha desam bari pastga qaraysiz-da. Yo'q, bunday qarang. Shunday savdolar bo'lgan aka, shunday qo'lni ushlab bo'ldi, roziman degan savdolarim bo'lgan. 2-3 marta aka. Insof sari aytsa, men umuman savdolashmay olaman. Sen shu pulga rozimisan deyman, ha desa bo'ldi, men roziman deyman, olaman. 2-3 marta shunday savdo bo'lgan, bir so'm ham o'tkazmay olganman. 4-chi kuni ketishim kerak. Xo'p, nechta pul bo'lsa sotasiz aka? Kelishtirib ayting, Instagramdan qo'ya olasiz. Boshqa 70% kraska, tashqi lotka hisobida, detallari o'ziniki. Oldidan almashgan joylar. Ko'rdim, oldin almashgan, usullarlar qo'yilgan, kapot o'ziniki emas, kreylar ham o'ziniki emas. Bu tomondan yaxshi tekkan ekan. Bu tarafdan. Ya, bu tomon ham oyoqqacha bor. Oldidan to'liq solgan, yaxshigina tekkan. Bu tomon g'ijimlab joyiga qolib ketgan. Yaxshi taxlab bera olmagan. Nech pul narxini aytavering, men qararaman. Sizga qaramay turaman, aytib oling shu payt. Bu yo'la ko'p yo'labsiz-da, bu tomon ham tumbacha borgan ekanda. A tumbalar oldin kantarcha qilib chiqilgan, polni var ko'tarib yurgan. To'rda mana tumbani tayyorlab turgan, bu yerda mana ikki tomonni ham ko'tarib olgan, u tomon bergandan keyin ukadida. Qisqacha shu mashina, shu texnika narxi bilan hamma narsa, shu texnika. Eng qiziq tomon yili chiroyli, 14 yil. Narxini ham chiroyli qilib ayting, shunga moslab. Holatini o'zingiz yaxshi bilagansiz, mendan ham ko'ra. Aytib qo'ydim. Ayting qanaqa bolaga. Sizdan o'zini. Ayting qanaqa. Ismingiz nima? Asqar. Asqar aka, bo'ladi siz 25 million beraman aka. Yo'q, aka. Mayli. Aka bitta gap aytaymi? O'zi ko'rib olganimcha aytayapman-da. Shu oxiri bo'lsa 30 million toza beraman deb kelganman. Undan pastga aka bitmaydi lekin. Nerdan kelingan? 30 dan pastga bitmaydi. To'g'risida men dangal aytayapman-da. 35, 37 u bo'lmagan narsa-ku. O'zimga aka men ishonasizmi, xudolik ko'ring, men bir yo'lda turibman. Buni ancha bo'ldi o'g'amga. O'zim turib qolganim bu yoqda. U 19 Toshkentga olib kelganman. 8 ming dollarga olib kelganman mana shu. Endi u vaqtda aytyapsiz hojati yo'q, u ketdi u. 30 ga telefon qilyapman. Aytayotgan yangi gapi yo'q uni.
Shu oxir aka 30 biza u yoqqa mana uyimga to'lab ketishim kerak. Undan pastga aka bitmaydi, jon aka. Xo'p, undan pastga so'ramayman. O'sha uchun aytyapman. Bo'layotgan bo'lsa 25 ga bering. Yo'q. 30 deb ketaverasiz qayoqqa? 30 sotdim. Endi 35 deb ham turganim yo'q. Qo'ying aka, 30 lik mashina emas-da. 30 ga olsa bo'ladi. Yomon emas. Aytamanki, chiroyli narsa yili. Motorlar qanday? Motor yo'q emas. Hadavada shu. Razval chiqadimi? Chiqadi. Faqat balon o'chish kerak-da, balon endi kelyapti. Yo'q. Yangi balon qo'ysa razval chiqadimi? Chiqadi. 100% chiqadi. Omad to'g'risiga boraman har doim. Elektriklar bor. O'sha razval. Endi sal strashni urilganda bu odam shu ichini ko'rib qo'rqyapti. Kimgadir berib olish oson, zo'r bo'ldi, olmadi, berib olish oson. Erta keyin u ham haydash kerak-da. Mana bu yoqqa o'tgan hech qaysi boy odamlar o'tgani yo'q. O'ziga yarasha muammosi bor, hammaning ham problemasi bor. Lekin sizning ichida Asqar aka 30 ga baland bu mashina. Joningiz tegmasin. Agar raz sotaman deb kelayotgan bo'lsangiz, xudoyliging. 30 ololmayman, nechta bo'lsa bera olasiz. Realliging, mayli soting, ishingiz hal bo'lsin. Men ham qotib qolmayman. Lekin siz menimda qotib turaman desangiz, men savdo qilmayman. Realliging. Agar mayli Akmal aka raz sotgani keldim, 1,5 so'm, Alloh bersin. Mendan so'ralmaydi. Xudo bersa, barakani 1 so'mga ham million so'm ishini qiladi. Million so'mga baraka bermasa 1 so'mga qimmat deb shunga aytadi. Tushundingiz? Men olgim kelyapti, lekin siz sotgis kelmayapti. Siz hisobsiz, ras hisobsiz, bu kesib savdo qilinmaydi-da. Savdoga sal qiziqtirib gaplashish savdo qilinadi. Men bir kishining molini olib qo'yib, uni bo'ldi, zo'r oldim deb, endi sotmayman, akalar bo'lsa 5 million berganga beraman demayman. Rizqimni aytaman, eshittiraman, qo'yaman, sotaman. Yaxshi tomoni oluvchi ham bila oladi, sotuvchi ham bilib turadi. Ikki tomon guvohligi sotiladi. Agar shahardan ham hech kim olmasa, pulingizni beraveraman, uni qizig'i yo'q menga. Qachon kimdir olsa ham mana shu 261 2014 Nexia 2 olgan pulimga 1 million qo'yib sotaman. Agar mendan mashina furushlar olmasa ertacha. Agar erta mashina furushni qo'liga o'tsa, keyin ham men javob bermayman hech kimga. Ko'p kishi emas, bir 5-6 kishi menga shunday da'vo bilan keldi-da. Do'stim, olingan chislasiga qarang, siz nechinchi oldingiz faloncha kun. 20 kundan keyin olibsiz. Men o'zi 1 kundan keyin mendan olib ketishgan mashinalarni. 1 kun 24 soat davomida shu xalq uchun, dehqon uchun sotaman mashinani. Mashina furush kelsa qo'lingni tiqma, olmadi aytaman. Tonigan mashina furushimda. Men hamma viloyatda, hamma tumanda, hamma rayonda mashina furushlarini tonimayman. Komitga keyin yozishyapti. Bu Sharsabzning mashina furushi ichida, bu Kitobning mashina furushi ichida. Men ayerdagi mashina furushlarini tonimayman. Imkon darajasida qarshilikni taniyman, qarshiliklar meni Xudoga shukr, oldim kelib qo'lini uzatmaydi. Uzatsa eldicha sharmanda bo'ladi. Sen mashina furushsang, senga bermayman deb nagil aytaman. Iloyim mendan xafa bo'lib ketsang ham farqi yo'q. Bir kun tursin, hech kim olmasa, mayli xalqdan ortsa ol deyman. Lekin boshqa viloyatlarniki, boshqa tumanlarnikini tonimayman men. Endi qarang. Bu 30 ga qimmat. Mana bitta yuring. Qo'lni bering. Nechta pul o'tib berasiz? Bo'layotganini ayting, men ham qotmayman, siz ham qotmang. Xudo xayrli qilsin. Mendan olayotgan pulingizga shu mashinaga 500 o'taman. Undan pastga ket. To'xta, yana bir 500. Yo'q, yana 500 minglik yuring. Undan qo'yasiz yo'q endi. Shunday yuringlarim bor, balki 1,5 millionga arziydi. Eshitganman aka. Har kun ko'ramiz, eshitib o'tiraman aka. Yangilari, men har kun kechga kitob o'qib, yangi temalar ochib kelaman. Nima men qilgan ishni hamma qilyapti-da, menday qilolmayapti. To'g'ri. Men kechqurun borsam, ozroq bo'lsa ham kitob o'qiyman ya. Yangi narsalarni ertaga nima deyishni o'rganib kelaman. Hamma ichib gap yotmaydi. Gapni zehnni kitob ochib beradi. Og'aylarim bilan chiqib 4 ta guring qilib aroq ichitmayman. Intilishga harakat qilaman. Nimadir o'rganishga. Mayli, qarang. Qo'ying. 29,5 deyapman. 500 ming o'tayotgan bo'lsangiz, o'tib ham yotmang. 30 o'zini xalqqa aytib ko'ray, kimdan olsa olsin. Lekin 500 ming o'tsangiz o'tayotmang. Uyat bo'ladi. O'sha uchun menga qarang. Hech bo'lsa aytib ko'rishga ham borki, 29 deb aytib ko'raman, xo'p? Chunki kimdir olsin, foydalansin. Maylimi? Men ko'rdim, shu gapni o'zi 500 ming deb. Ayting. O'sh siz-a, endi menga qarang.
bo'layotgan yuringda. Men ham qotib qolmayman dedim-ki, bo'layotgan bo'lsa naq 27 million beraman. Yo'q aka. Indamang aka. 29 dedingiz, 29 dan past o'tmayman. Yo'q, 27 Aka, yaxshi savdo bo'ldi. Endi buni men pul chiqqanman, kiyadi biladi buni. Ya, Beqqut degan mana. Ben Husan degan Chin yuring, eshiting, chin yuring, men qarang, chin yuring, Beqqut deganlar ham mana olgunizcha bir so'm qarashmaganmiz. Kimdir olsa ham kimgadir bir so'm shaqqa ajratib bera olmaydi. Misol men bu odam olsa, men bu odam men kissamdan 500 ming shu odam uchun deb bera olmaydi. Mol sizniki. Da'voni ham siz qila olasiz. Chunki sizni pulingiz kuygan. Nech bilasiz ham men urib majburlab ololmayman. Lekin bir narsa halollab olishga harakat qilaman. Halollab olish degan savdoni to'g'ri qilish degan. Bitta narsa so'rayman-da. Qo'ying, hamma narsasi ichga bo'ladi. Quyug'i ham, suyug'i ham hammasi. Aytayki, salati ham bo'ldi, go'shti ham bo'ldi deydi-ki, o'shanisi ham ichga bo'ldi. Bitta narsa. Oxirgi gapim. Mart ketaman siz, mart savdo qilaman. Faqat sizdan so'rayapman, eshiting. Martga mart. Men boshqa savdo qilmayman. Ko'p narsa tilanmayman. Bir narsa so'rayman. To'g'ri kelsa bering, xayri bo'ladi hammasi. Xayri bilan bo'lgan bo'ladi. 28 million 500 ming so'm naqd pul beraman. 9 ga bering. Yo'q, aka. Gapni boshqa bir guring aytganman. Gapni boshqa bir guring aytganman. Shu guringga mos guring bo'lyapti. Shu mashina 30 sotmaylik. 30 ga baland. Hozir 29 olib 30 ga kim oladi demay aka. Farqi bo'lsin. Men shu narsani tilab olib boraman. Tushundingiz? 500 ming so'm o'ting, 29,5 qilaylik, 30 ga balandligini aytib turibman-ki. Men olib sotsam ham 30 ga baland, siz sotsangiz ham 30 ga baland. 500 ming bo'lsa ham xayri bo'ladi. 500 ming so'm o'tib bering, ko'p narsa tilanmadim. 500 ming so'm xayriya o'ting oldim mashinani. Akmal aka. Barakangiz bo'lsa rozi bo'ling. Akmal aka 29 dan endi ishlang. Hozir aytamanki, savdoni boshlayotganman. Shu gapni oxirida nimaligini aytaman. Lekin 29 dan past berolmayman. 29. Xudo xayringiz bersin, 500 ming so'm pul so'rayapman. Aka shu oxiri shu aka. 500 ming so'm pul so'rayapman. Bitmaydi. Shu 500 mingga juda kerak bo'lib turibdi aka. Boshqa payt keling, beraman mashinani. Shu marani qo'ymayman aka. Halolimdan qo'ymayman. Qarang, mayli. 500. Eshiting, 30 berolmayman. Hatta 200 ming xayriya o'ting. 200 ming so'mli ham odam bo'lmaydi endi. 200 ming so'm xayriya o'ting bo'ldi. Do'stlar, bundayda shuni 30 deb aytma degan maqsadga aytayapman. Bo'lmasa men 100 ming, 200 ming so'mni savdo qilmayman. Shu o'zim aytgan gapga o'zim rioya qilay. 28 million 900 bo'lyapti. 100 ming o'tingman. Bon baraka qilib bering. 100 ming shundan ham beraman. To'g'ri qilib bering aka. Shunday bering, to'g'ri qilib bering. Siz rozi bo'ling. To'g'ri qilib bering. Siz 100 ming kami rozi bo'ling, bo'ldi, keyin aytaman nimaligini. Aka siz meni qo'radim, siz bilmayapsiz hozir. Eshiting. Siz xo'p deyishni o'rganing. Xo'p deysiz shunga. Bon baraka. Beraman shu 100 mingni. Addilni faqat. Bunga qo'shmaylik. Men aytdimki, nimadir bo'lsa ham shu o'sha pulga olib sotmay. Xo'p, arzorni aytib ketaman, akalar eshitinglar. 2014 gibrid motorga Lux Consaner Nexia 2 70% kraska. Oldidan tekkan mashina lekin. Oldidan tekkan, oldi taxlangan, razval chiqadi deyaptilar. 28 million 900 ming so'mga olindi. Agar oluvchi bo'lsa 29 million 900 ga sotiladi. Oluvchi bo'lsa ko'rsin Nexia 2 general davomimiz chiqadi. Rama egan o'zidan keyin chiqadi. Oluvchi bo'lsa ko'rsin. Mana shuni ichkab turishsa chiqing.